Shoshmang, videoni o'tkazib yubormang, sizga zo'r foyda bilan ma'lumot beryapmiz. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar va birodarlar. Bu navbatdagi pritsepimiz sotilyapti. Pritsepimiz razmeri 2 metrga 2.40 ga 1.70 razmerda bo'ladi. Pritsepimiz mana orqadan ko'rsangiz, Isuzu'lardan farqi yo'q. Orqadan maxsus chiroqlar qo'yilgan. Mana bu LED faralari ham zo'ridan qo'yilgan. Pritsepimiz chorva mollari uchun любой yukka ham bo'laveradi. Chorva mollariga ko'proq, mana chorva mollar yurib chiqishi uchun pastga, orqa eshik pastga ochiladi. Mana chorva mollari o'zi bemalol yurib chiqadi. Mana to'rtlik taxtalardan qilingan, juda qalin taxtalardan, e'tibor qilamiz o'rtoqlar. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Murojaat uchun telefonlarimiz mana: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Bir moslik, ikki moslik pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Zakaz asosida ham tayyorlab beramiz. Ichkarida ham, narigi sexda ham pritseplar tayyorlanyapti. Bemalol kelib tayyorlarni, bu vodiyga zakaz qilingan, mana oldi shamol keskich bo'lgan, vodiyga zakaz qilingan. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri, Yerqo'rg'ondan kelaverishda mashina bozoriga yetmasi, mana 8 etajli yangi dom qurildi. Kia salonga mashina bozoriga yetmasi. Shuning ro'parasida mana Avto Suhrob servisga kelaverasizlar. Bemalol bir moslik, ikki moslik pritsepolarimizning tayyorlari ham bor. Pastda nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Do'stim, qayerdan keldingiz? Chiroqchidan keldim. Chiroqchidan keldingiz. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul, ma'qul, zo'r aka. Aytilganidan Zo'r, bu zo'r. do'stimiz Instagram sahifamizdan Instagramda kelgan. ko'rib qo'ydim, ha. Amon Trail Instagram sahifamizga bemalol obuna bo'lib, pastda nomerlarimiz bo'ladi. 5 ta o'rtog'iga отметка qilib, 10 ta do'stiga jo'natib qo'ygan har bitta mijozimizga 1 million aksiya. Aksiyada unumli foydalanib qolasizlar. Pritsep ma'qul bo'ldimi, do'stim? Ma'qul bo'ladi, zo'r. Mana bu yaxshi kunlarga ishlating. Mana hujjati, 10 kun ichida nomer texpasportlari olasiz. Bemalol 10 kungacha O'zbekiston любой точка siga boraverasiz. Yaxshi bo'ling. Katta rahmat aka. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi, do'stim? Ha, tavsiya qilamiz. Zo'r, mustahkam o'zar yasalgan ekan, yaxshi. 11,5 million degan 10 million 400 ming so'm bu yerda ekan. Zo'r. Mayli, hammangizni bonuslardan foydalanib qolasizlar. Bemalol pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Bir moslik, ikki moslik pritsepolarimizning tayyorlari ham bor.